Qarsak duringlar. Man qara. Ichingga do'naksanlarni. Hozir xo'jayin keladi. Birontang qulog'ingni qimirlatsang qulog'ing kesaman, tushundinglarmi? Qarsak cholinglar. Xo'jayin, Nima gap? Yangilikni eshitdingizmi? Yo'q. O'zimizni qishloqni ochilishini krupni qilib olgani Zo'r TVdan kelyapti ekan. Ha, zo'r-ku. Ha. Unday bo'lsa mani xotinim qani? Kallangiz joyidami xo'jayin? Sizni xotiningizni men qayerdan bilay? Ya! Kesin, kesin, kesin tez bu. Ey, ey yanga, raqsni ham qichitib tashladingizda lekin ey. Ey, shunday ilhom kelibdi, chiqqanda shu o'ynab kelibdi, nima bo'libdi o'zi? Hey, mana bu nima qildi bu raqsni nima qildi bu? Ana bunday qildim. Yo'q, bunisini mana qarang yanga. Ana bunday qildim. Mana bu yerga keldingizda bir bunday qildingiz, bir bunday qildingiz, nima qilganingiz shu? Ha? Esla bilmaslar. Ha. Men bunday qildimda 50 urdim. Kim bunday qildi 8 qildimda. Xotin, Ov. hozir krupni qilib Zo'r TV kelyapti. Ha ha ha. O'shanga bir san yasan tusan qilib, tushundingmi? Men qara. Ha. Tikuvchilik ishing qanday bo'lyapti? Tikuvchilar zo'r. Zakasi ko'payib ketgan. Qanday? Zakasi ko'payib ketgan. E. A, bu yoqda. Alo. Alo, ha. Ha, tikamiz. Ha, tikamiz. Ha. Yo, u problem, u doktorlar telefon qiling, biz unaqa narsa tikmaymiz. U Ha, nima gap? Devonami bu birovni boshi yorilibdi, menga aytyapti boshini tikasiz. Ha, boshini. Chop, chop, chopsan. Mayli, mayli. Assalomu alaykum xolajon. Nima deysan menga? Biza Zo'r TVdan tashrif buyurdik. Qanaqa zo'r kamera Yangi qishloq, yangi qishloqlar bo'lsin. Xola, o'zingizni bosing. Bu masir bosgan, qani masir bosgan, qani Bo'ldi. Keling, keling, keling. Assalomu alaykum. Keling, nima gap? Nima Biza Zo'r TVdan tashrif buyurdik. Xush. Bugun mana ochilish marosimi. Ha. Syomka qilishga. Ha. Mana qarang, bu parklaringiz bormi qishloqlaringizda? Parkni devonasi bor, yuring men bu Yo'q. Va, va. Mana. Ha. Mana bu Londonskiy kachilo. Ye, tushunmadim, bu kachila ko'rinmaydi-ku. Ko'rmisan mana. Ha, ha. Sen o'tma u tomondan keyin. Mana bu Ha? Amerikanskiy gorka. Amerika. Ha? Londonskiy. Ha, Londonskiy gorka. 1 2 3 deyman ketadi. Hayda, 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 ket, ket. Men qarang. Oh, Men sizga bitta zo'r qo'shiq aytib beraymi? Qo'shiq? Ha. Bo'ldi ishtalik. Qarab turing. Ha. Rahmat. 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 Rahmat, sog' bo'ling. Kecha oqshom Navoiydan keldik. Ey, yomon qilasan. Menga qarang. Menga qarang. Ha? Ana bu qishloqlaringizda bir qivizchilar ham bormi? Ya, devona ekansan. Ketdik bachalar, davay. Davay. Davom etamiz aziz do'stlar. Jeki Chan Toshkent vokzalida bo'lganda qanday bo'lardi? Ya, ey, hozir Jeki Chan keladi, taksichilar, sizlar ehtiyot bo'linglar. To'xtang, to'xtang. Yunusobod ketasizmi? Yunusobod ketasizmi? Yunusobod ketasizmi? Aka, Yunusobod ketasizmi? 6000. 7000 qilib keting aka. Davom etamiz, aziz do'stlar. Toshkent ko'chalaridagi sevishganlar. Marhamat, tomosha qiling. Jonim, ke, ke. Ke. Aylanay sandan, ke. Rasm tushamiz hozir, haymi Toshkentga. Aka. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men qarang, shunday bizani bitta chiroyli rasm Rasmga? Ha, iltimos. Bir Toshkentga aylanib kelibsizlar-da. Sal nariroq bo'linglar. Aha. Sal nariroq. Aha. Qaranglar. 1 Aha. 2 3. Davom etamiz. Ana endi ana shu sevishganlar Navoiyda bo'lganda qanday bo'lardi? Ke bacham. Ke. Rasmchi. Aka. O, Assalomu alaykum. va alaykum. Telefoningiz bormi? Bor. Bering. Mana. Bizani bitta rasmga olib qo'ying. 1 2 3. Mang telefoningizni. Rahmat sizga. Rahmat. Davom etamiz. Bizda keyingi sahna ko'rinishi judayam qashshoq shifoxona. Ko'tar. Bakalashkani, havo ber. Tezki bera ke, olib ke. Havoni olib ke buni, havoni qil. Nima qil bu man sanga nechi marta aytaman, bakalashkani suvni qoqish kerak. Ana bu endi bu. Ha, bu ham odam, bu ham nima qilish kerak bu ham, Bentni ber. Ana ber, ignani ber. Spirt ber. Nima qil? Titirlatma bezor qilding, Bemordan ayrilib qoldi. Qanaqa ayrillik, buni o'zi boshi yorilgan, hali oyog'ini ham sindirding endi. Shuni aytmaysiz. Davom etamiz. Ana endi ana shu shifoxona rekonstruksiyadan keyingi holati. Vo, buni berib bizga zo'r ish qildi-da. Bu beribdi. Buni mana, olib bera. Bu moshinchani berib bizga zo'r ish qildi bu. Ha. Ey, endi nasib bo'lsa yana bitta xat qilamiz. Ha. Yana bitta moshincha bo'lsa, Bemorlarni tagiga qo'yamiz. Qanaqa bemor tagiga? Ha. Qo'shni qishloqdagi Rahim aka 40 yildan beri turib operatsiya qilamiz. O'shanga beramiz uni. Ha. Ol haydab bergan ketdik. Qalay yo'qyapti. Gap yo'q, lekin. Yo'qyaptimi, yo'qmi? Zo'r lekin. Ading. A. Молодец. Gap yo'q lekin. Mana qarang. Bu qishloqlaringizda bir raqs tugaraklari ham bormi? Ya, mani bitta raqsim bor. 3 yil 9 kun repetitsiya qildik. Bitta raqsni 3 yil 9 kun repetitsiya Ha, qildik. dance showga beramiz. Ha. Qarab turing. Qarab yig'laverasiz. Bo'ldi, tamom. Yo'qdimi? Shu raqsni 3 yil 9 kun repetitsiya qiladimi? Yo, o'zi zo'rg'a notaga tushdik. Ha, nota zo'rg'a tushdingizlar. Menga qarang, bu bo'lsa, Ha, bular bir qo'shiq aytib bering. Bo'ldi. Doni bersin, doni beringlar, doni. Velanchi, dabaf. Omini mana shu. To'pini ber, yo'qmi, nima qilding? Hop. Velanchi, dabaf. Qichding, xo'jayin. Goh yolg'on, goh chindaysan, xayol chalg'itib tinmaysan. O'zingsan yor ozig'i, va meni buncha qiynaysan. Goh malomat taqasan, goh unmaysan. Chaqasan, to'ymaysan, meni buncha qiynaysan. Sog'indim yomon. Sog'indim yomon. Ey, nima qilyapsizlar? Tixi cover up qilib tashladingizlar, beray. Menga qarang, bu qishloqlaringiz nomi Chempionlar qishlog'i. Shu chempionlar haqida bir qo'shiq aytganmisizlar? Ketdik. Balkon! Akajon, kubokini olgim keladi. Akajon, kubokini olgim keladi. Ukajon, kubokni zo'rlar oladi. Ukajon, kubokni yutgan oladi. Kubokning kosasi mis kosadir, turishi misli go'zal raqqosadir. Olim aka qarab qosh qoqadi, olim aka qarab qosh qoqadi. Kubokni bersa, menga yoqadi. Kubokni bersa, menga yoqadi. Akajon, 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 ohay, bering shu kubokni bachalarga, ey. Hurmatli Jahongir Foziljonov. Hurmatli Jahongir Foziljonov, bizni viloyatni ko'ryapsizmi? Jonli aytiladi. O'z qishlog'ingni sev, o'z yurtingni sev, o'z vataningni sev. Faqatgina shu. Olim aka, akajon, kubokni olgim keladi. Akajon, kubokni olgim keladi. Sizlar bilan sahnada Navoiy davlat konchilik institutining talablarga binoan talabalar jamoasi bo'ldi. Rahmat.